Toza original вышивка li bo'lgan покрывал komplektlarimiz hozirda скидка da 290 ming so'mdan xarid qilsanglar bo'ladi. Sonlari cheklangan, chetki qismlarida shunaqa pirpirachalari bor. Ichki qismi холофайбер, matosi ichki qismi ХБ satin, ustki шелковый tencel materialdan bo'ladi. Soni cheklangan, har xil ranglardan bor. Telegramdan yozsanglar, ranglarini tashlab beramiz, hurmatli aziz obunachilar. И xohlasanglar, bu yoqda 5D variantlarimiz bor. Kapalakchalari uchib turadi shamolda qimillab. Bunimizni ham 5 xil rangidan bor. И bu yoq tarafimizda 220 ming so'mdan bo'lgan yozgi ko'rpali набор larimizda bor. Bular Junior firmasidan toza original фабричный bo'ladi. И bularimiz ham hozir скидка da 220 ming so'mdan xarid qilib olsanglar bo'ladi. Bularimizni ham komplektida ikkita наличка si, tagiga soladigan простыня si va shunaqangi yozgi ko'rpasi bo'ladi. Yozgi ko'rpasining ichki qismi холофайбер bo'ladi. Bu yoq tarafimizda ham tensellik bo'lgan yozgi ko'rpali набор imiz, ichki qismi холофайбер, sifati juda ham zo'r. Bemalol kir solib yuvib ishlataverasizlar. Xitoy фабричный. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol Yaprak Home'ga murojaat qilsanglar bo'ladi. Bular 290 ming so'mdan 220 ming so'm. Toza original вышивка lilarimiz оптом 350 355 sotilgan. И hozirda скидка da 290 ming so'mdan. Bularimizni narxi 330 ming so'mdan yozgi ko'rpalilar. Biz sizlarni kutib qolamiz.